Assalomu alaykum. Bugun sizler bilan konstitutsiyamizning 106 moddasini o'rganamiz. Konstitutsiyamizning 106 moddasida O'zbekiston Respublikasi prezidenti lavozimiga 35 yoshdan kichik bo'lmagan, davlat tilini yaxshi biladigan, bevosita saylovgacha kamida 10 yil O'zbekiston hududida muqim yashayotgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi saylanishi mumkin. Ayni bir shaxs surunkasiga 2 muddatdan ortiq O'zbekiston Respublikasining prezidenti bo'lishi mumkin emas. O'zbekiston Respublikasining prezidenti O'zbekiston Respublikasining fuqarolari tomonidan umumiy, teng va to'g'ridan-to'g'ri saylov huquqi asosida yashirin ovoz berish yo'li bilan 7 yil muddatga saylanadi. O'zbekiston Respublikasining prezidentini saylash tartibi qonun bilan belgilanadi. Ushbu moddada prezidentlikka qo'yilgan talablar belgilab berilgan. Shuningdek, qasddan sodir etilgan jinoyati uchun ilgari sudlangan fuqarolar, diniy tashkilotlar va birlashmalarning professional xizmatchilari O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod etib ro'yxatga olinmaydi. Siyosiy partiya saylov kampaniyasi boshlanganligi e'lon qilingan kundan kamida 4 oy oldin O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan ro'yxatga olingan taqdirdagina O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod ko'rsatishi mumkin. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlar ko'rsatish saylovga 65 kun qolganida boshlanadi va 45 kun qolganida tugaydi. O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzodlar ko'rsatish siyosiy partiyalarning yuqori organlari tomonidan amalga oshiriladi. Siyosiy partiyaning yuqori organi O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga bitta nomzod ko'rsatishi mumkin.